22 avgust kuni ikkita o'rtog'im bilan kelishgan holda Kattaqo'rg'on tumaniga bordik. Va borgandan keyin bir mahallaga kirib oldik. Mahallaning chetida mol turgan ekan. Bir bosh qora mol. Keyin o'g'irlab oldik. Nexia saloniga otdik mashinaga. Keyin Samarqandga sotish maqsadida ketayotganimizda Ishtixon tumanida yo'l patrol xizmati bilib qoldi. Bizni o'g'irlab ketayotganmiz. Oqdaryo tumanida to'xtatishdi. Biz to'xtadik. To'xtagan joyimizda hujjatlarni so'ragandi xodim. Hujjatlarni berdik. Hujjatlarni bergandan keyin mashinani chetga oling degan edi. Biz qochib ketdik. Keyin GAI xodimlari keldi, bizni ushlashdi. Shu yerda sirimiz fosh bo'ldi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Kechirishlaringizni so'rayman. Mazkur holat bo'yicha gumonlanuvchi sifatida haydovchi va yo'lovchilar 9-son ichki ishlar bo'limiga topshirildi hamda transport vositasi vaqtinchalik jarima maydonchasiga qo'yildi.